Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah mebba'd. Muhterem azizler, min afsuslar bolsun ki, şunca amr ma'ruf, nahi münker, şunca davetler, bazı bir kalbini kristalini taze edip yürgen, özü aslında mağarlab, sasib etken kalplere gidip barmı yaptı. Aslı şunaqa o'z ulardi. U o'zlarini o'zlari shunaqa e'tiqod qiladiki, qalbing toza bo'lsa bo'ldi, yuraging toza bo'lsa bo'ldi, namoz o'qimasang ham bo'laveradi, roza tutmasang ham bo'laveradi. Ayollariga nima deydi? Hijobga kirmasang ham bo'laveradi. Yuraging toza bo'lsa bo'ldi, qalbing toza bo'lsa bo'ldi deydi. Shularga yaxshilab eshittirib qo'yingki, mol de ham bor, qo'y de ham bor. Butun hayvonda ham bor qalb. Ularda ham yurak bor. Ularda ham bor. Ulardan farqli Alloh taolo bandaga aql berdi. Aql egasini taniydi dedi. Egasi kim desa, bu Robbisi edi. Endi anu mog'irlagan, o'zini o'zi qalbim toza bo'lsa bo'ldi deganlar bilib olsinki, ularni qalbi mog'arlab chirib ketgan. Erip çırıyordu. O dayı sıfatlar ise kalbin toza bulsa buldu deyip hatını niye çıntırı yaptı? Kızını niye çıntırı yaptı? Nime bu keti yaptı? Ahir akıbet hatını bir omuna yürüp keti yaptı. Çünkü onun kalbi tozada. Yüreği tozada. Lekin çırıgan işte kılıyor orada. Kalbin toza bulsa buldu deyip kızı yürüp keti yaptı. Kızı hamuna da rubka oğlu yaptı. Mektep tuyağı da yok. Nima geldiyse, u faqat shu narsa bilan o'zini ovuntiryapti. Hijobga kirmasang ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Chochingni kes. Yeng kalta ko'ylak kiy. Tarang tortib kiy. Anularing ham ko'rinib tursin. Ichki kiyimlaring ko'rinib tursin. Odamlar ko'rganda seni oq deb yorsin desa, mana oq deb yoryapti. Xotini bir umr yurib ketgan. Yurib ketgan xotini. Peshonasi urib yotibdi endi. Qalbi toza edi uni. Chirigandi. Qalbi toza bo'lgandan keyin boshqa narsasi chirigan bo'ladi-da. Ibodat bo'lmagandan keyin, Robbisidan qo'rqmagandan keyin, payg'ambarining gapiga kirmagandan keyin o'zini o'zi shunaqa e'tiqodda saqlab yuraveradi-da. Amr ma'rufga quloq solmasa, nahiy munkarga quloq solmasa, birov unga amr ma'ruf qo'yib bersa, nima deydi? Bunaqa gaplar bizga qo'yib berma deydi. Biz eshitish xohlamaymiz deydi. Nimaga desa, uni qalbi tozada uni chirganda. Eshitish xohlamaydida, chirib ketgandan keyin, zinokor bo'lgandan keyin, xotini zinokor bo'lgandan keyin, bemalol yurgandan keyin chirganda kim to'g'irlaydi? Uni go'r to'g'irlaydi, uni qabr to'g'irlaydi. Mana eshityapmiz. Shunaqa insonlar bor ekan, o'zi namozxon ekan, xotiniga bemalol yur. To'g'ri yursang bo'ldi. Deb hijobga kiritishga ruxsat bermayotgan ekan. Alloh saqlasin. Unga dayuslik muborak bo'lsin. U namoz o'qsa o'qiyursin, lekin jannatni eshigining takka tepasiga chiroyli qilib yozib qo'yibdi. Dayus jannat kirmaydi deb yozib qo'yibdi. Namoz o'qiyursin u. Bemaza qovun o'qib yuraversin. Xotini ham o'qib yuraversin. Mayli namozga alohida javob beradi, lekin hijobga kirmagani uchun. Hijobga kirmagani uchun alohida javob beradi. Dayus bo'lgani uchun Alloh o'da javob beradi. Qalbim toza deb yurganlarga ham bitta gapimiz bor. Qalbing toza bo'lmay o'lgir, ertaga Allohning huzuriga borganingda qalbing chirganligini Alloh taolosi senga ko'rsatadi. Namoz o'qimaganing uchun Alloh taolosi senga ko'rsatadi. Nimaga? Alloh taolosi Qur'onda aytdi. Yaxshilab bilib olsin. Ertaga deydi. Beni olma kelganligi Muddassir surasini ochib o'qiyasin. Seni saqorga kiritishga, ya'ni do'zoxga kiritishga nima majbur qildi desa, biz o'zimizni o'zimiz namozdan to'sar edik deydi. Qur'onda turibdi oyat. U o'zini o'zi namozdan to'sayapti. Nima deb? Meni qalbim toza bo'lsa bo'ldi deyapti. Senga do'zox muborak bo'lsin. Shunday qilib yuraver. Chirigan qalbing bilan Allohning huzuriga borasan,
Qavlu lam nakum minal musallin desan. Muddassir surasini ochib o'qisang, nima turibdi? Men namoz o'quvchilardan bo'lmagan edim deydi. Do'zaxga nima uchun tushasan desa. Mana Allohning kalomi turibdi. Qalbing million toza bo'lsin. Milliard marta o'zingni o'zing shu e'tiqod bilan yuraver. Sen bilib olgin, bu dini e'tiqod emas, bu islomning e'tiqodi emas. İslami itikaddaki insan, dini itikaddaki insan bile o gün ki ibadet kıladı. Ve namaz okup hem Allah'ın rahmetinden umid kutturadı. Çünkü hemen günahkar. Hemen günahkar. Sen ki çirip atıpsan, biz namaz okup durup, biz namaz okup durup, biz özümüzü günahkar deyip kısablayımız. Kalbimizi taze demeyimiz. Allah'a koyamız biz. Allah bizlerden kabul eylesin deyimiz. Sen bir iki rekat namazı eplab o'qilmay, o'zingga o'zing mana shu bahoni berib yuraver. Chirigan qalbing bilan. Amr ma'ruf nahiy munkarni eshitmayotgan ba'zi bir chiriganlar ham bilib olsin. Bilib olsinki, sening ham amr ma'ruf nahiy munkar eshitmasligingga Alloh taolo xohlayapti. Nimaga desa, sen ham chirigansan-da. Quloqing bitib qolgan seni. Qalbing yopilib qolgan seni. Sen aslida amr ma'ruf nahiy munkar qo'yib beradigan, ya'ni va'z nasihatni qo'yib beradigan birodaringni peshonasidan o'pishing kerak edi. Rahmat birodar, qalbimni ochding sen deyishing kiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qisqaroq qilib aytaman, mana bu yerda bitta go'sh bor dedilar, iymonda aytdilar, qalbda aytdilar. Mana shu yaxshi bo'lsa, sen yaxshisin. Mana bu yomon bo'lsa, sen yomonsan deyaptilar. Demek sen yaxshi ekansanmi? Osha qalbda aytibdilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Yaxshi bo'lishing uchun Allohning buyrug'ini, farzini, namoz o'qi deyapti, sen namoz o'qishing kerak edi. Sen yaxshi bo'lishing uchun, qalbing toza bo'lishligi uchun sen namoz o'qishing kerak edi. Ayoling, xotining esa ro'molda, hijobda bo'lishligi kerak edi. Sen gapirishing uchun. Qizing hijobda bo'lishligi kerak edi, sen gapirishing uchun. Ming afsuslar bo'lsinki, endi hayvon bilan seni nima farqing bor? O'zingni hayvon deb bilaver. Sen kim? Ana uyingda bog'lab qo'ygan hayvoning kim? Bir xil. Aql egasini topmasa, bir xil bo'laveradi. Ma'no bir xil. Shuning uchun bilib olsinki, shunaqa o'zini qalbini tozaman deb yurganlar, bular badbaxtlar. Bilib olsin. Uning qalbi chirib, irib yotibdi. Ertiga Alloh taolo uni do'zaxga tiqqanini kim biladi. Ha, bo'laveradi deb yuraversin. Amr ma'ruf qo'yib berganga, menga qo'yib berma deb yuraversin. Ayoli befahm, befarosatlarcha yurisa bo'laveradi deb yuraversin. Kerak bo'lsa birovdan bola orttirib, seni bolang desa ham u ko'naveradi. Chunki uni qalbi chiriganda o'zini pokman deb yuraveradi ular. Alloh saqlasin. Qalbini ochsin Alloh taolo. İmanını versin çırıganlarda.